Assalomu alaykum barcha aziz tinglovchilarimiz, sodiq tinglovchilarimiz, yaxshimisizlar? Sog'liklaring yaxshimi? Oilalaring, xonadonlaring tinchmi? Bilaman, meni sog'inib qoldinglar. Men ko'rinish berdim, demak, juft ismlarga tarona kuylashni yana boshladik. Mana sizlar esimdan chiqmadinglar, mana o'sha yozuv turibdi. Hamma-hammangizga qo'shib kuylab beraman, faqat bitta shart bilan. Juda ham oson shart. Hozirgi qo'shig'imizda like, kommentariyani bomba qilamiz va do'stlaringa jo'natasizlar, podelitsiya qilasizlar, 5 tadan ortiq do'stlaringni atmetka qilasizlar. Navbatdagi juft ism sizlarniki bo'lishi mumkin. Bu juda ham oddiy va oson. Hozir men ijro qiladigan qo'shig'im Farruh va Manzura uchun, ular mana ashaddiy tinglovchilarim. Ulardan boshladik taronamizni. Farruh va Manzurani o'sha bosqichlardan o'tib kelgani, kimdirlar qarshi bo'lgan ularni oila qurishiga. Hozirgi kunda ular oila qurgan, bir nafar farzandi bor, ular juda ham baxtli. Ularni hayotidan olib yozdim. Ozgina bo'lsa ham, bir kuplet bo'lsa ham. Chunki yuqorida tinglovchilarimiz juda ko'p, ko'p ismlarga kuylashim kerak. Yana bir narsani aytib o'taman. Yana izoh qoldiringki, postni tagida sevganingiz bilan hozirgi kunda oila qurganmisiz? Oila qurganlarga ham yozaveraman. Yoki bo'lmasa, hozir umuman muhabbatingizda ozgina yozib o'ting. Muhabbatingiz tarixini deymizmi? Ozgina yozib o'ting. O'shanda qo'shib haqiqiy sizlarni hayotingizga, real hayotingizga, hayotingizdan kelib chiqqan bo'ladi. Men kutaman. Like, comment, поделиться.